assalomu alaykum bugungi mavzumiz referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasining ovoz berish kunidagi faoliyatini o'rganishga bag'ishlanadi ushbu mavzu doirasida quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz birinchisi referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasi joylashgan binodagi ovoz berish xonasining tayyorgarligini ko'zdan kechirish ikkinchisi referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasi a'zolari o'rtasida vazifalarni taqsimlash ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxati va ovoz berish bullutenlarini taqsimlash ovoz berish qutilarini plombalash shu bilan birgalikda ovoz berish boshlanganligini e'lon qilish referendum uchastkasida ovoz beruvchi fuqarolarning erkin va yashirin ovoz berishini tashkil etish shu bilan birgalikda ovoz beruvchi fuqarolarning turgan joyida ovoz berishni tashkil etish bilan bog'liq bo'lgan masalalarni ko'rib chiqamiz albatta biz ushbu kunda ya'ni referendum o'tkaziladigan kundagi vazifalarni vaqt kesimida ya'ni e, biz bilamizki soat sakkizu nol noldan yigirmayu nol nolgacha ovoz berish vaqti hisoblanadi va mana shu vazifalarni ham ushbu ketma ketlikda ovoz berish boshlanguniga qadar bajariladigan vazifalar ovoz berishni tashkil etish bilan bog'liq bo'lgan vazifalar va ovoz berishni yakunlash va ovozlarni sanashga oid vazifalarga bo'lib demak ajratib olsak maqsadga muvofiq bo'ladi endi biz bevosita ovoz berish boshlanguncha ya'ni ertalab soat sakkizu nol nolgacha bo'ladigan vazifalarga to'xtalib o'tamiz ushbu vazifalar nimalardan iborat referendum kuni ovoz berish binosi uchastka saylov komissiyasi a'zolarining kamida uchdan 2 qismi hozir bo'lganda ochiladi shu bilan birgalikda uchastka komissiyasi raisi uchastka komissiyasi a'zolarining barchasi referendum uchastkasiga kelganligini tekshirib chiqadi referendum uchastkasidagi jihozlar joy joyida ekanligi va boshqa jihozlarning uh, o'z joyida ekanligini ko'zdan kechiradi komissiyaning ikki nafar a'zosi tomonidan imzolangan muhr bilan tasdiqlangan bulletenlar tayyorlaniladi shu bilan birgalikda uchastka komissiyasi raisi yoki rais o'rinbosari tomonidan komissiya a'zolarining ovoz berish kunidagi vazifalari belgilanadi bunda bevosita qaysi a'zolar bullutenlarni tarqatish ya'ni fuqarolarga taqdim etish bilan shug'ullanadi qaysi bir uchastka a'zolari bevosita ommaviy axborot vositalari yoki xorijiy milliy kuzatuvchi mahalliy kuzatuvchilarning demak ushbu jarayonni kuzatishiga shart sharoit bilan yaratish bilan shug'ullanadi va boshqa uchastka komissiyasi faoliyati bilan bog'liq vazifalarni aniq ravshan taqsimlab berishi kerak bo'ladi shu bilan birgalikda uchastka komissiyalari a'zolariga tayyorlab qo'yilgan ovoz berish bullutenlarini dalolatnoma asosida topshirish kerak bo'ladi har bir uchastka komissiyasi a'zosiga ovoz beruvchi fuqarolar familiyasi alifbo ketma ketligida ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxati asosida taqsimlab beriladi biz bevosita referendum uchastkalari hamda uchastka komissiyalari to'g'risidagi nizomda belgilangan shakldagi dalolatnomani rasmiylashtirish lozim bo'ladi bunda ushbu dalolatnomani ya'ni referendum o'tkazish uchastka komissiyasi raisi a'zosi o'rtasida bulletenlarni topshirish va qabul qilib olish bilan bog'liq dalolatnoma tuziladi va unda nechta dona ә, referendum byulletenlari topshirilishi va qabul qilib olinishi demak ko'rsatiladi va referendum o'tkazuvchi uchastka komissiyasi raisi va komissiyani a'zosi tomonidan tasdiqlab rasmiylashtiriladi biz endi bevosita ovoz berish boshlanish jarayoni bilan bog'liq bo'lgan vazifalarga to'xtalib o'tamiz yuqorida aytib o'tdikki uchastka komissiyasi aynan bevosita ovoz berish kuni vaqti boshlanganligini e'lon qilishi barobarida ya'ni sakkizu nol nolda o'zbekiston respublikasining davlat madhiyasi yangraydi va mazkur madhiyani belgilangan tartibda barcha komissiya a'zolari va boshqa ishtirokchilarni tinglashini tashkil qiladi va shundan keyin uchastka komissiyasining raisi ovoz berish boshlanganligini e'lon qiladi va bu rasmiy protsedura bo'lib shundan keyin bevosita tashkiliy chora tadbirlarni amalga oshirish kerak bo'ladi birinchidan uchastka komissiyasining raisi komissiya a'zolari hozirligida ovoz berish qutilarining bo'shligini tekshiradi va ularni bir marotaba ishlatiladigan plastmassa plombalar bilan plombalaydi demak ularning namunasi markaziy saylov komissiyasidan belgilangan tartib asosida ovoz berish qutilarini ya'ni qaysi raqamli plombalar bilan raqamlanganligi ko'chma quti qaysi sonli plombalar bilan plombalanganligi ge ko'rsatiladi va komissiya kotibi va referendum o'tkazuvchi uchastka uç, komissiyasi kotibi tomonidan imzolanib demak tasdiqlanadi ya'ni biz aytishimiz kerakki referendum uchastkalari hamda uchastka saylov komissiyalari to'g'risidagi nizomning o'n beshinchi ilovasiga muvofiq shakldagi dalolatnoma rasmiylashtiriladi demak ushbu dalolatnomani rasmiylashtirishdan maqsad bevosita mana shu ovoz beriladigan qutilarning bo'shligini va uning xavfsiz saqlanishini va ushbu jarayon toki o'sha ovoz berish vaqti yakunlanib sanash jarayonlari boshlanguncha ushbu plombalarni xavfsiz va demak but saqlanishini ta'minlash choralarini ko'rish lozim bo'ladi biz bevosita ovoz berish boshlanishi jarayoniga oid yana bir qator vazifalarga alohida to'xtalib o'tishimiz kerak albatta uchastka komissiyasining raisi tomonidan ovoz beruvchi fuqarolarning soni olingan bullyutenlarning soni muddatidan oldin ovoz bergan fuqarolarning soni ma'lum qilinib ishtirokchilarga eshittirilishi lozim bundan ko'zlangan maqsad shuki ya'ni ushbu uchastkada qancha nafar fuqaro ro'yxatdan o'tgan shu bo'yicha olingan bullyetenlarning soni va muddatidan oldin ovoz bergan fuqarolar bo'lsa bularning soni ham ko'rsatilishi lozim bo'ladi bu esa ushbu jarayonning naqadar ochiq va shaffof tashkil etilganligini demak belgilaydigan muhim bir jihat hisoblanadi shu bilan birgalikda mahalliy kuzatuvchilar ommaviy axborot vositalarining vakillari boshqa davlatlar va xalqaro tashkilotlarning kuzatuvchilari ro'yxatga olinadi va ularning ushbu jarayonlarni ya'ni referendumda ovoz berish jarayonlarini kuzatish uchun ularga maxsus joylar hozirlanadi va ularga zarur sharoitlar yaratib beriladi ovoz berish boshlanganligi haqida aloqa vositalari orqali okrug komissiyasiga xabar beriladi shu bilan birgalikda kun davomida uchastka komissiyasi tomonidan ovoz beruvchi fuqarolarga taqdim etilgan bullyetenlar sonining har soatda hisobini yuritib bu haqida ham ma'lumotlar taqdim etib boriladi alohida e'tibor qaratishimiz lozim bo'lgan jihatlar bor ya'ni bu bevosita uchastka komissiyasi a'zolari tomonidan ovoz beruvchi fuqarolarga bevosita bulletenlarni tarqatish jarayoni hisoblanadi biz e'tibor berishimiz kerak ovoz beruvchi fuqaro ovoz berish binosiga kelgach uchastka komissiyasining a'zosiga o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatni ko'rsatish kerak ya'ni bularga pasport id karta harbiy guvohnoma yangi namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasi fuqarolik pasportini yo'qotgan fuqarolar bo'lsa ichki ishlar organlari tomonidan berilgan vaqtinchalik ma'lumotnoma yoki jazoni o'tab bo'lganlik yoki jazodan ozod qilinganlik to'g'risidagi ma'lumotnomaning bittasini taqdim etadi hamda ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxatiga imzo qo'yish orqali byulletenni qabul qilib oladi alohida e'tibor berishimiz kerak bo'lgan bitta jihatga alohida e'tibor qaratmoqchimiz uchastka komissiyasi uchastkadagi ro'yxat bo'yicha ovoz berishda ishtirok etuvchi har bir ovoz beruvchi fuqaroga bir dona faqatgina men alohida shunga to'xtalmoqchiman faqatgina bir donadan ortiq byulleten berilmasligini ta'minlashi lozim davom etamiz yana ayrim bir jihatlar bor biz ya'ni byulletenlarni berish uni to'ldirish bilan bog'liq protseduraga diqqatli bo'lishimiz kerak bo'ladi bu har bitta uchastka komissiyasi a'zolaridan alohida mas'uliyat talab qilinadi ya'ni boshqa shaxs uchun ovoz bermoqchi bo'lgan fuqarolarga bulluten berish taqiqlanadi buni bir necha marotaba takrorlashdan ta ham erinmaymiz chunki ushbu jarayon juda ham qo'pol huquqbuzarlik hisoblanadi ikkinchi masala ovoz beruvchi fuqarolarning iltimosiga binoan bulletenni to'ldirish uchun brayl alifbosi asosida tayyorlangan trafaret beriladi albatta bu ko'zi ojiz bo'lgan fuqarolarga beriladigan alohida turdagi demak bulleten va uning trafereti hisoblanadi keyingi alohida masala ovoz beruvchi fuqaro byulutenni olgach uni yashirin ovoz berish kabinasida yoki xonasida to'ldirishiga biz alohida e'tibor qaratishimiz kerak shu o'rinda bitta yana masalaga biz alohida to'xtalishimiz kerak ya'ni saylovlar yashirin ovoz berish tartibida amalga oshirilganligi uchun yashirin ovoz berish kabinasida yoki xonasida to'ldirish jarayonini suratga olish videoga olish uni tarqatish yoki uni ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirib ko'z ko'z qilish qat'iyan taqiqlanadi ya'ni bu ıı, referendum o'tkazishning qonun qoidalariga zid harakat hisoblanadi albatta biz har bitta uchastka komissiyasi a'zosi mana shuni mazmunini yaxshi anglashimiz lozim bo'ladi ovoz berish qutilari uchastka komissiyasi a'zolariga hamda kuzatuvchilarga ko'rinib turishi ta'minlangan bo'lishi kerak bu ham o'sha bevosita ovoz berish jarayoni yakunlanguncha ovoz beruvchilar tomonidan byulletenlarni bevosita demak qutilarga tashlashiga imkoniyat yaratib beradi albatta biz yuqoridagi jihatlarni yana ham bir alohida urg'u berib aytmoqchimizki bulluten olish jarayoni ya'ni fuqaro u shaxsan o'zi kelishi asosida, khatige, qoyişi, va shaxsini tasdiqlovchi hujjat asosida bullyuten olish jarayonini o'zi shaxsan amalga oshirishi fuqarolar ro'yxatiga o'zi bulleten olganligi haqida imzo qo'yishi va ovoz beruvchi fuqaro bulletenni olgach uni yashirin ovoz berish xonasida yoki kabinasida to'ldirishi va shu bilan birgalikda to'ldirilgan fuqaro demak to'ldirilgan bullutenni ovoz berish qutisiga tashlashi mana shu jarayonni amalga oshirgan fuqarolar albatta ushbu uchastka binosini keyin uh, tark etishlari mumkin bo'ladi albatta yana bir e'tibor beradigan jihatimiz bor bulletenni mustaqil ravishda to'ldirish imkoniga ega bo'lmagan fuqaro bo'ladigan bo'lsa o'z xohishiga ko'ra referendum o'tkazuvchi komissiya tarkibiga kiradigan shaxslardan kuzatuvchilardan boshqa biron kishini kabina yoki xonaga taklif qilishga haqli o'sha taklif qilingan fuqaro bevosita mustaqil ravishda to'ldirish imkoniyatiga ega e e bo'lmagan fuqaroga bullyetenni to'ldirishga yordam berishi mumkin biz alohida e'tibor berishimiz kerak referendum jarayonida bullyetenni to'ldirish saylov jarayonidan farq qilar ekan ya'ni referendumga qo'yilgan masalaga fuqaro yoki uni qo'llab quvvatlashi yoki unga qarshi bo'lishi mumkin agar fuqaro qarshi bo'ladigan bo'lsa o'sha byulletenda ko'rsatilgan masalani ustini chizish yo'li bilan bulletenini to'ldirishni amalga oshiradi keyingi yana bir alohida masalaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz ya'ni uchastka komissiyasi joylashgan binoda hozir bo'ladigan shaxslar ro'yxati qonunchilikda tasdiqlangan ushbu shaxslargina bevosita uchastka komissiyasi binosida ishtirok etishi va jarayonlarni kuzatishi mumkin bo'ladi birinchisi tegishli uchastka komissiyasi a'zolari bu o'z uz o'zidan ma'lum uchastka komissiyasi raisi o'rinbosari va boshqa a'zolari kotibi bular komissiya a'zolari hisoblanadi keyingisi tegishli okrug komissiyasi a'zolari shuningdek markaziy saylov komissiyasi a'zolari ham istalgan uchastka komissiyasi binosida hozir bo'lishlari mumkin keyingisi tegishli tartibda ro'yxatdan o'tgan mahalliy kuzatuvchilar shu bilan birgalikda ommaviy axborot vositalarining vakillari tegishli tartibda akkreditatsiyadan o'tgan ommaviy axborot vositalari vakillari ham uchastka komissiyasi binosida hozir bo'lishi va jarayonni kuzatishi mumkin shu bilan birgalikda boshqa davlatlar va xalqaro tashkilotlardan kelgan kuzatuvchilar ham bevosita uchastka komissiyasi binosida hozir bo'lishi va jarayonni kuzatishi mumkin bo'ladi va oxirgi kategoriya ya'ni oltinchi ro'yxatimizda bevosita fuqarolar ro'yxati bo'yicha ovoz berishda ishtirok etuvchi fuqarolar ya'ni o'zlari bevosita o'sha uchastka komissiyasi binosida ovoz berishi oldindan ma'lum qilib xabardor bo'lgan va o'sha hududda istiqomat qiladigan fuqarolar ro'yxati bor bu, bu haqida oldingi mavzularimiz haqida gaplashib o'tganmiz o'sha fuqarolar bevosita mana shu uchastka komissiyasi binosiga kirishlari mumkin boshqa toifadagi fuqarolar ya'ni ovoz berishda vaqtida uchastka komissiyasi binosida hozir bo'lishga ruxsat etilgan yuqoridagi oltita guruhdan tashqari boshqa shaxslarning bo'lishiga ruxsat etilmaydi va bunga ham alohida e'tibor qaratishingiz so'raladi bevosita kun davomida ya'ni ovoz berish kunida referendum kunida uchastka komissiyasi raisi va uning o'rinbosarlari bir qator vazifalarni amalga oshirish lozim bo'ladi va biz bularga alohida to'xtalib o'tmoqchimiz uchastka komissiyasi a'zolarining ovoz berish kunidagi vazifalarni belgilash albatta bu kunning boshlanish jarayonida amalga oshiriladi lekin shu bilan birgalikda zaruratga ko'ra uchastka komissiyasi a'zolarini vazifalarini almashtirishga zarurat tug'ilganda ushbu choralarni ham demak ko'rish lozim bo'ladi ovoz berishni tashkil etish va o'tkazishni muvofiqlashtirib boradi shuningdek nazorat qiladi zarurat bo'lganda komissiya a'zolariga yordam ko'rsatish ham bevosita rais va uning o'rinbosarlarining vazifalaridan biri hisoblanadi biz shu yerda alohida e'tibor berishimiz kerak qonunchilikka muvofiq referendum o'tkaziladigan binodagi tinchlik tartibotni ta'minlashda bevosita komissiya raisi o'rinbosarlarining bevosita ishtiroki mas'uliyati talab etiladi ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar o'rnatish ularni ularda komissiya faoliyatini har tomonlama yoritishini tashkillashtirish ham bevosita uchastka komissiyasi raisi va uning o'rinbosarining vazifasi hisoblanar ekan ovoz berish binosida tinchlik saqlanishi va tartibga rioya qilinishini ta'minlash fuqarolarning murojaatlari bilan ishlash ya'ni fuqarolar o'sha kuni qilingan demak referendumni o'tkazish ovoz berish bilan bog'liq bo'lgan murojaatlar darhol ko'rib chiqilishi va ularga tegishli javoblar berilishi lozim bo'ladi referendum uchastkasi hududidagi tartibsizlik g'ayriqonuniy xatti harakatlar aniqlansa ularni bartaraf etish choralari ko'riladi bu haqida boshqa mavzularda ham alohida to'xtalib o'tiladi agar e'tibor beradigan bo'lsak albatta uchastka komissiyasi raisi va uning o'rinbosari bevosita ichki e ishlar xodimlari milliy gvardiya xodimlarini jalb etgan holda bevosita ushbu huquqbuzarlik holatlarini aniqlashga bartaraf etish choralarini ko'radi va bartaraf etilgandan keyin ularni uchastka komissiyasi joylashgan binodan chiqarib yuborish choralarini ko'rish kerak bo'ladi uchastka komissiyasi ovoz berib bo'lgan ovoz beruvchi fuqaroni ham binodan chiqarib yuborish kerak bo'ladi biz bilamizki fuqarolar ovoz berib bo'lgandan keyin agar u binoda yig'ilib qoladigan bo'lsa bu boshqa fuqarolarning ham ovoz berishlariga qaysidir ma'noda xalaqit berishi yoki to'sqinlik qilishi mumkin bo'ladi biz yana bir muhim masalaga e'tibor qaratishimiz kerak bu ovoz beruvchi fuqarolarning turgan joyida ovoz berishini tashkil etish ya'ni biz bilamizki fuqarolar turli xil sabablar bo'lishi mumkin bu bevosita ko'proq sog'lig'ining holatiga ko'ra yoki boshqa bir ə, uzrli holatlar deb topilgan holat bo'yicha ular turgan joyda ovoz berishlari mumkin va buning uchun ular tegishli ravishda og'zaki yoki yozma ravishda uchastka komissiyasiga murojaat qiladi uchastka komissiyasi a'zolari qaydlov daftariga tegishli ma'lumotlarni kiritib imzo bilan tasdiqlaydi ya'ni ushbu fuqarolarning ro'yxati shakllantirilib ya'ni ular turgan joyda ovoz berganligi bir, haqidagi ma'lumotlar ro'yxatga ya'ni fuqaro ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxatiga qayd etiladi shundan so'ng uchastka komissiyasining kamida ikki nafar a'zosi ko'chma quti bilan fuqaroning turgan joyiga borib tashrif buyurishadi va ularning ya'ni fuqaroning yashirin ovoz berish huquqini ta'minlash choralarini ko'radi ya'ni fuqaroga imzo qo'ydirilib berilgan byullutenga fuqaro o'zining tanlovini amalga oshirgandan keyin bu haqda fuqarolarni demak ro'yxatiga qayd qilib qo'yish kerak bo'ladi yana bir alohida e'tibor qaratishingiz lozim bo'lgan jihatga to'xtalmoqchimiz turgan joyda ovoz bergan ovoz beruvchi fuqarolar to'g'risidagi ma'lumotlar haqida uchastka komissiyasi a'zosi tomonidan demak referendum uchastkalari hamda uchast komissiyalari to'g'risidagi nizomning o'n oltinchi ilovasiga muvofiq shakldagi ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxatidan ko'chirmaga tegishli yozuvlar kiritadi va ovoz beruvchi fuqaro bulleten olganligini tasdiqlab ushbu ro'yxatdagi familiyasi qarshisiga imzo chekadi agar e'tibor bersangiz ekranda biz bevosita ovoz beruvchi beruvchilar ro'yxatidan ko'chirmani namoyish qilyapmiz ya'ni bu yerda biz bevosita o'sha asosiy ro'yxatdan ko'chirma sifatida biz bevosita ko'chma quti bilan yuradigan uchastka komissiya a'zolariga berilgan ro'yxat hisoblanadi va mana bu ro'yxatda e'tibor bersangiz fuqaroning ism familiyasi tug'ilgan yili oy kuni turar joyi ya'ni manzili ovoz beruvchining referendum bleten olganligi haqidagi imzo qo'yishi bilan bog'liq demak bu yerda joylar mavjud ovoz beruvchi fuqaro yashirin ovoz berib bo'lgandan so'ng ovoz beruvchi fuqarolar ro'yxatining tegishli joyiga ovoz beruvchi fuqaroning familiyasi qarshisiga turgan joyda ovoz berdi degan yozuv kiritiladi va bu uchastka komissiyalari a'zolari tomonidan tasdiqlanadi ya'ni biz bilishimiz kerakki uchastka komissiyasidagi mavjud asosiy ro'yxatdan olingan ushbu ko'chirma demak asosiy o'sha ro'yxatni yonida bu demak ushbu demak o'zlarini yashash joyiga turgan joyida ovoz berganligini tasdiqlovchi asosiy bir tasdiqlovchi hujjat bo'lib xizmat qiladi albatta biz yuqorida ham aytib o'tdik vazifalarni uchga bo'ldik ya'ni uchinchi vazifalar turkumi bu ovoz berishni yakunlash bilan bog'liq jarayon hisoblanadi uchastka komissiyasining raisi yoki uning o'rinbosari soat yigirmayu nol nolda ovoz berish tugaganligini e'lon qiladi va mana shu e'lon qilgandan keyin bevosita uchastka komissiyasi binosiga fuqarolarning kirishini to'xtatiladi bevosita referendum uchastkasi binosini ichida hozir bo'lgan fuqarolar mavjud bo'ladigan bo'lsa ushbu fuqarolarga ovoz berish uchun imkoniyat yaratiladi va ularning ovoz berib chiqib ketishlarini kutib turiladi shundan so'ng ya'ni o'zbekiston respubikai hududida joylashgan referendum uchastkalarida ovoz berish qutilari soat yigirmayu nol noldan oldin ochish va ovozlarni sanab chiqishga yo'l qo'ymasligi qoidasiga rioya qilish kerak bo'ladi ya'ni o'sha asosiy quti va ko'chma quti ham bevosita yigirmayu nol noldan oldin ochish va ovozlarni sanash mumkin emas faqat bitta demak masalaga biz alohida e'tibor qaratishimiz kerak bu bevosita xorijiy davlatlardagi diplomatik va boshqa vakolatxonalar huzuridagi harbiy qismlarda sanatoriyalarda dam olish uylarida kasalxonalar boshqa statsionar davolash muassasalarida olis va borish qiyin bo'lgan hududlardagi fuqarolar turgan joylarida qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylarida tuzilgan referendum uchastkalarida ro'yxatga kiritilgan barcha fuqarolar ovoz berib bo'lgan bo'lsa uchastka komissiyasi ovoz berish tugaganligini e'lon qilishga haqli ya'ni bundan shunday xulosa chiqaramizki biz yuqorida sanab o'tgan referendum uchastkalarida ovoz berish yakunlanganligi e'lon qilinadi lekin ovozlarni sanab chiqishga va o'sha belgilangan ovoz berish qutilarini ochishga ushbu uchastkalarda ham yo'l qo'yilmaydi faqatgina o'sha ovoz berish yakunlanganligi e'lon qilinadi boshqa demak e, referendum uchastkalarida ovoz berish jarayoni sakkizu nol noldan mana biz biladigan kechqurun yigirmayu nol nolgacha to'liq davom etadi va shundan keyin bevosita uchastka komissiyasi ovoz berish jarayonini bosqichini yakunlanganligini e'lon qiladi va bevosita keyingi protsедuraga ya'ni ovozlarni sanab chiqish jarayonlariga kirishadi demak ushbu jarayon bilan tanishmoqchi bo'lsangiz bevosita bizni keyingi mavzumizga murojaat qilishingiz mumkin hurmatli tinglovchilar e'tiboringiz uchun katta rahmat sog' salomat bo'ling